Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Avvalambor Ramazon oyi barchamizga muborak bo'lsin va eng asosiysi barcha idea do'konlarda aynan Ramazon oyi munosabati bilan va Navruz ayyomi munosabati bilan mega aksiyaga start berildi. Mega aksiyamiz 21 martdan to 31 martga qadar davom etadi. Eng asosiysi barcha mahsulotlarimiz bozor narxlarida. Onangiz uchun yangi muzlatgich, otangiz uchun yangi televizor, onangiz uchun yangi kir yuvish mashinasi, o'g'lingiz uchun ajoyib smartfon. Hammasi bozor narxida. 12 oyga va yana boshlanish to'lovisiz aziz. Ko'rib turgan mana bu muzlatgichingiz atigi 316 ming so'mga to'g'ri keladi aziz. Ko'rib turgan mana bu televizoringiz oyga atigi 149 ming so'mga. Honor 90 Lite smartfoni oyga atigi 275 ming so'm. LG kir yuvish mashinasi avtomat oyga 541 ming so'mdan. Bunga nima deysiz? Yana bitta ajoyib kir mashina, bu ham avtomat oyga 416 ming so'mdan. Endi yoshlagan bu bo'lib.